Hammaga salom do'stlar. Sizlar bilan men Islom Jurayev. Siz YouTube'dagi YouTube kanalni tomosha qilmoqdasiz. Do'stlar, bugun 9-mart sanasi 2019-yil. Biz sizlarga Tergachi mol bozorining qo'y bozor narxlarini kecha kunda 8-martda syomka qilgan videomizga havola qilmoqdamiz. Marhamat do'stlar, agarda kanalimizga podpisatsiya, obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lib, qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'yish esingizdan chiqmasin va videolarimiz yoqayotgan bo'lsa, like bosib qo'llavorasiz. Dollar kursimiz 836 ming so'm bo'lyapti, 100 dollarimiz. Ya'ni 840 ming so'mlik qo'ylarni 100 dollar deb taxminan chamalasangiz bo'laveradi. Makkalar qo'ylarga oladigan yediradigan makkangiz, qo'chqor yemlayman desangiz 2000 so'm atrofida, bug'doylar 1600 dan 1800 gacha, xullas har xil. Marhamat do'stlar, videoni tomosha qiling deymiz. Endi qo'chqorlarning narxiga qiziqamiz. Birinchi u yoqiga katta, kichkina, ina, bola hammasini ko'rsatamiz do'stlar. Mana edi, mana katta yetilib qolgan qo'ylar. Bularni to'yga bersa ham, so'ysa ham, ehsonga ham hammasi ketaveradigan. Bu yerda hozir 1 million 400 dan 1 million 700 gacha bor deyshyapti. Hammasi mana xohlasangiz ko'rkamroq turganidan deyapti. 1 million 700 ga monosini ikkinchida turganini mana beraveramiz deyshyapti. O'shalarni eng oxirgi narxi 1 million 700 qilib beramiz deb aytishyapti. Bu yoqdagilar ham 1 million 600, 1 million 650 o'shnaqaga to'xtaydi deyishyapti. Monosi ham bor deyapti, mana buni ham eti yaxshi ekan, jungni baland, sal ko'rkamroq deyapti, bir joyga yetalab borsangiz. O'shnaqaga ham eti ham joy, haliga yomon emas, zo'r deyishyapti. Buni 16, 16.5 larga to'xtaydi narxi deyishyapti. Ya'ni 1 million 600 ga to'xtar ekan mana shunday kattaroq ko'rkamroqdan desangiz. Mana ular yetalagani yaxshi deyishyapti. Endi shularning ichida mana bu tarafda yana bittasi bor ekan, bu ham ko'rkamroq ekan, yosh ekan. Bu ham mana dumbalasi bo'lgan katta ekan. Buni 15-15.5, 1 million 500, 1 million 550 atrofida narxini kelishib qolamiz deyishyapti. Mana keyingilarni ikkitasini olishibdi, 1 million 250 dan oldik deyishyapti mana shuni mana. 2.5 millionga jupini olishibdi. Mana undan sal kichkiroq. Bularni ham eti yaxshi ekan, eti baland bo'lgani uchun sal semizroq ekan, o'shanga oldik. Bo'lmasam ozg'in qo'y biz ham ololmaymiz. Faqat semiz qo'y olamiz, ozg'in qo'yni eplash qiyin deyishyapti-da. Ana yerda mana ikkita qo'chqorimiz chiqqan ekan, bularda 18 dan kam bor, 1 million 800 kam bor deb turishibdi. Ikkalasi ham qo'chqor 40 kilo ag'bag'ida go'sht qiladi obshi deyishyapti. Endi bularni puliga qiziqadigan bo'lsak, pulini o'sha 1 million 800 kam bor deyishyapti. Manosini 1 million 450 ga egasi bermaganda, jup olganimizda, ko'rish sheriklarni olganimizda bergan deyishyapti. 1 million 400. 1 million 450, nargisini 1 million 400 ga berganimiz yo'q deyaptilar. Shu mana 1 million 450, 1 million 400lik qo'chqorlar. Bular ham to'yga, ehsonga ketaveradigan variantlaridan. Chunki sifati bor, mana gavdasiga to'p turibdi. Bu yerda mana ikkita qirg'izdiski, ya'ni bishkekski qo'y deyishadi, qo'chqor. Ikkita qo'chqorimiz savdo qilishyapti. Hozir 3 million 50 pul berishyapti. 31 ga beraveramiz deb turishibdi, lekin o'shani ozginasini o'tib berasiz. 20 ming, 10 ming dalik qilmang, baribir qaytarib ketasiz yo'l kira qilib deb so'rishdi, xullas kelisha olmadi. 31 so'rashdi. 3 million 50 ga berishmadi sotuvchi akalarimiz. 31 3 million 100 ga so'rashdi. 1 million 550 dan pul so'rashdi shularga, ikkita qo'chqorimizga. Eti yaxshi, mana juni o'smagan, lekin sifati bor ekan. Yetalab boqib, bularni ham semirtirsa yaxshi go'sht qiladi deyishyapti. Mana ular sheriklar ekan o'sha qirg'iz qo'chqorlardan. Ingichkaroq, uzun juni, lekin yungi sal boshqacharoq bular ekan, bularki kaltaroq qani. 1 million 500, 1 million 550 shunaqa mana sotilyapti ekan qo'chqorchalar. Holatiga qarab ozgina ishi 50 ming, 100 ming razinitsa qilyapti ekan bir-biridan. Mana qo'chqor sovliq aralash ekan, u kattasini 750 ga oldik deyishyapti, narigi tomonda turganini qo'chqorimizda. Mana kichikroqlarini o'sha 600 shunaqa bo'lyapti qo'chqorchalari deyishyapti. Hammasi mana qo'chqor sovliq aralash ekan.
egalar rasmga olmadi deyishdi. Keyin bu yoqda mana o'shanga o'xshashini topdik. Qo'chqorchani mana 700 ga berishmayapti mashinani. 700 ga chekkadagi kattasini berishmayapti. Sovliqlari o'sha kichkinalari bo'lsa, 300 mingdan ham bo'lyapti ekan bunaqa kichkinalari. Mana yerda sal kattaroq variantlari bor ekan. Bular hisori deyshyapti. Hisori qo'ylar bolasi. 4 to'ylik qo'zlar deyshyapti. O'sha noyabrda oxirida bo'lgan qo'zlar ancha katta bo'lib qopti, ko'zga ko'rinib qopti. Mana ikkita sovlig'i bor ekan. Sovliqlarni 500 mingdan so'rashibdi ekan. Sotishmayapti jupini 1 millionga. Ikkinchi bilan uchinchida turgan qo'chqor ekan. Qo'chqorlarini jupini 1.5 millionga berishmayaptida. Ikkita qo'chqorimizni bir jupini 750 dan bularni ham savdo qilishibdi, lekin 1 million 600 gacha ham chiqqan ertalab deyishdi. Hozir 1 million 500 ga bermayapman deyishdi. Qo'chqorchalar chiroyli zo'r ekan, lekin ancha katta bo'lib qopti, ko'zga ko'rinib qopti. Uzun-uzun 4 oylik, o'sha 4 oydan o'tgan 4 oylik qo'zlar ekanda. Mana ko'pchiligimiz egizakchi qo'ylarga qiziqamiz. Egizakchi qo'ydan ham topdik. Ikkala bolasi ham qo'chqor ekan. Enasi ham katta ekan, gavdasi o'rtacha, ya'ni ja katta bo'lib katta emas, kichkina bo'lib kichkina emas ekan. 1 million 400 ga sotishmayapti. 1 million 400 gacha chiqibdi eng baland narxi. Ikkita qo'chqor bolasi bilan egizakchi qo'yimiz 14 ga 1 million 400 ga sotishmayapti shu ina bolani. Mana mana 5 oylik qo'chqorimiz ekan, qarang, dimbilan ozilib katta bo'lib qopti. Enasi bilan shu bolasini 2.5 million so'rashdi, berishmayapti. Enasi, o, narx chekkada sariq ekan, hozir ko'rsatamiz. Mana mana enasi ekan. Mana shu ena bolani 2.5 millionga berishmayapti. 5 oylik bolasi bilan qo'chqorcha bolasi. Bolasi ham ancha katta bo'lib qopti. Enasini yungi ham yumshoq ekan. Shaliga Qashqadaryodan naqani qo'ylarga o'xshaydi, hisoriga o'xshar ekan lekin. Mana yakka bolalagan qo'ylarimizdan bolachasi qo'chqor ekan. Qanchaga sotasiz aka desam, 11 ga sotaman deyaptilar. Magazin narxi 1 million 100 ekan. 1 million 100 pulsan ekan, olib ketaveradi. Bolasi qo'chqor, mana qo'y zo'r, yeyish ichishga bir hafta garantiya. Bir hafta ichida qaytarib almashtiraman, olaveramiz. O'zim qaytarib olaveraman deyishyapti. Mana mana yerda hozir 2.5 millionliklar bo'lsa, o'shalarni sherigi ham ajrab qoldi qo'ylar ichidan. 2 million 100 nargisini qo'chqor ekan, uni ham bolasi 2 million 100 ga sotishmayapti. Mana uni 2.5 millionga. Buniki qo'chqor ekan, sal kichikroq ekan nargiga nisbatan. Enalari, enasida ham ozgina farqi bor ekan, enasi ham sal kichikroq ekan. Qo'chqor bolasi bilan 2 million 100 ga sotishmayapti. Nargisini 2.5 millionga sotmadik deyishuvdi. Ana qo'chqorimiz pichma ekan. 1 million 700 kam bor deb turishibdi. 1 million 300 gacha chiqibdi ekan. Pichma toza va pichilgan deb ko'rsatishyapti. 1 million 300 ga sotishmayapti pichma qo'chqorimizni. Endi bunaqa qo'ylarga kim qiziqadi, kim qiziqmaydi bilmayman, to'g'risimi? Mana yerda hozir ena bolalarni ajratib sotishibdi ekan. Mana enasini hozir 900 ga ertalab bermaganman. O'sha 900 ni so'rayveraman oldin deb savdo qilishyapti. Enasini 900 ga xullas ertalab sotishmagan ekan. Bolalarni qo'chqorchalarini sotib yuborishibdi. Mana uni sovliq ekan 310 mingga kattarog'ini. 310 mingga olishibdi. Narga qolgan kichinalarini 3 tasini 100 dollarga 840 mingga sotib olishibdi. Xullas 4 ta qo'zi olishibdi ekan sovliqchalardan. Shularda 3 tasini 840 mingga 100 dollarga, bittasini 310 mingga kattasini. Qolganlari kichikroq ekan. Qaysidir bittasini enasi ekan, o'rtada turgani uni 900 mingga ertalab bermagandim allakimga. 900 mingga beraveraman deb turishibdi. Endi bular kichkina-kichkina qo'zilar, hammasini endi ajratib boqib olsa kerak-da. Aqllar yetayotganki kichkina endi katta bo'lib qopti. Sutdan chiqib qolgan bo'lsa, o't yeb qolgan bo'lsa katta bo'lib ketsa kerak. Endi enasini qo'shib olishmayapti har qalay. Mana bolasi sovliq ekan 950 ga 950 ming so'mga sotmadik deyishyapti. Yangi tug'ilgan qo'zisi bilan.
Xullas do'stlar, mana shunaqa gaplar. Bugungi videomiz shu edi. Xayr.